Har safar sevgi haqida o'ylasam, yuragimda ranglar uyg'onadi. Qizil yuragim urayotganini bildiradi. Har safar uni ko'rganimda dunyo to'xtab qolganday bo'ladi. Moviy uning sokin nigohi, men jim turgan lahzada ham yuragimga so'zlay oladigan ko'zlari. Yashil umid, bir kun qaytib kelar degan, balki hech qachon qaytmaydigan, lekin baribir kutaveradigan ishonch. Sariq quvonch, biz kulgan onlarni eslasam, yuragim hali ham iliq. Va qora esa xiyonat emas, balki yakun. Har qanday sevgi kabi mening ham hikoyam bir kun yakun topgan. Gulim, men seni sevganman, chin dildan. Sen kulsang, men dunyoni quchoqlaganday bo'lardim. Sen jim bo'lsang, yuragimda bo'ron esardi. Men sevganman, lekin e'tirof eta olmaganman. Men sevganman, lekin kechirib bo'lmaganman. Men sevganman, lekin o'zimni unutmaganman. Men endi sevgi haqida jimman. Jim turaman. Ammo yuragimda hali ham barcha ranglar yashaydi. Endi ular men uchun og'riq emas, hayotning o'zi. Kimdir sevish bu sinov emas, bu inson bo'lish san'ati. Men u ketganini ko'rdim. Orqamga qaradim. Qadami qoldi. Yuragimda qadami, hayotimda qadami. Lekin endi bilaman, sevgi hech qachon yo'qolmaydi. U shunchaki shaklini o'zgartiradi. Ba'zan sog'inchga aylanadi. Ba'zan duo bo'ladi. Ba'zan esa jimlik. Ammo u har doim tirik. Endi men yuragimdagi barcha ranglarni qabul qilaman. Men endi oqni izlamayman. Chunki hayot oq emas, u rang-barang. To'g'ri-ku? To'g'rimi? Sevgi ham shunday. Unda kulgu bor, yig'i bor, xiyonat, kechirim, sog'inch, hammasi birga. Shuning uchun men sevgi haqida endi shikoyat qilmayman. Endi men sevgi haqida minnatdorman. Chunki u meni o'zgartirdi. U menga yuragimni tanitdi. Sevgi bu dunyoning eng chiroyli, eng og'riqli, eng rang-barang mo'jizasi. Men undan endi qo'rqmayman. Chunki men o'rgandim. Har bir rang, hatto qora ham aslida nurga olib boradigan yo'l ekan. Shunaqa.